Assalomu alaykum. Bugün 6-dekabr, yakshanba kuni. Hafta tafsilot ko'rsatuv orqali yana sizlar bilan ko'rishib turibmiz. Gapni cho'zib o'tirmasdan asosiy maqsadga o'tamiz. Dastlab ko'proq shu haqida fikr yuritishimizni xohlashlaringizni sezib turibmiz. Chunki o'tgan haftaning eng muhim voqealaridan biri mana shu Proligada yuz bergan oxirgi turda chiroyli o'tishi kutilgan. Biz ta'kidlagandek bir jamoaning ikki vakili sifatida emas, balki azaliy raqiblar singari bir-biri bilan kuch sinashlarini xohlagandik. Maydonda xuddi shunday ham bo'ldi va bundan albatta O'zbekiston futboli yutdi, lekin ikkinchi tomondan yuz bergan voqealar O'zbekiston futboliga biroz hol bo'ldi. Mana shular haqida to'liqroq, batafsilroq gaplashamiz. Avvalo hakamlik xususida o'yinni boshqargan hakamlar brigadasiga deyarli e'tirozlar yo'q. Endi texnik xatolar, masalan, o'yinda yuz beradigan mayda detallar borasida biz to'xtalib o'tirmaymiz. Biz ham o'yin davomida ikkita holat bo'yicha o'zimizda qandaydir shubha paydo bo'lgandi. Keyin takroriy efirlarni ko'rganimizdan so'ng butun shubhalarimiz tarqalib ketdi. Birinchisi ana shu 11 metrlikning belgilanishi. Neftchi darvozasiga 11 metrlikning belgilanishi borasida shubhalarimiz ana shu kadrni bevosita qaytarib ko'rganimizdan keyin hakam vaziyatga juda yaqinligini inobatga olib, to'g'ri qarorga kelgan degan biz ham boshqa birovlarning fikrini tinglamagan holda shaxsiy fikrimizni aytib o'tyapmiz. 11 metrlik haqqoniy tarzda belgilangan. Ikkinchi bizni o'ylantirgan masala bu qizil kartochkasi. Qizil kartochka, ya'ni darvozabon shunday holat bo'ldiki, darvozabonni turondi futbolchisi kelib itarib yubordi va darvozabon yiqilib tushdi. Nega shu yerda qizil kartochka ko'rsatmadi ekan degan xayolga borgandik. Bu yerda ham takroriy efirni ko'rganimizdan keyin hakamning Shavkat Nasibullayevning to'g'ri qaror qabul qilganligiga amin bo'ldik. Chunki undan avval darvozabonda o'zi ham xuddi shunga o'xshagan holatni takrorlagan. Agar e'tirozlar bo'ladigan bo'lsa, Turon jamoasi tomonidan ham, Neft jamoasi tomonidan ham e'tiroz bo'lish kerak ikkalasi. Bu yerda ham to'g'ri hammasi aynan mana shu hakamligi borasida bir qator soha mutaxassislar bilan suhbatlashdik. Hozir shularni sizlarning e'tiboringizga havola qilamiz. Birinchisi o'z vaqtida FIFA hakami bo'lgan Samarqandlik Xushvaqt Muxtorovning fikrlariga quloq solasiz. Undan keyin esa Qo'qonlik iqtidorli hakam bo'lgan, hozirgi kunda futbol maktabiga, Qo'qondagi futbol maktabiga rahbarlik qilayotgan Rustam Tolibjonovning mushohadalarini ham tinglab ko'rib, o'zingizga yarasha xulosa chiqarib olasiz. Mening fikrim shu endi bolalar yaxshi o'tkazdi. Xolisona kamtmaydi, juda kamtarlab o'yin qoidasi bo'lishi mumkin, lekin umuman olganda bolalar yaxshi o'tkazdi, harakat qilishdi. Bu pozitsiyada men to'g'ri fikrim shuki, qarorlari to'g'ri edi 11 masalasida, 11 metr masalasida. Mening fikrim shu, u yerda ularning aybi yo'q bu fojiada. Hakamlar o'yinni adolat o'tkazdi. Bularga kaltaklashga ular loyiq emas. Mening fikrim shu. Hamma narsa o'yinchilardan bog'liq. Ular o'zlarini yaxshi tuta olmadi. Mening fikrim shu. Assalomu alaykum Abduhafiz aka. Neftchi Turon o'yin borasida o'zim fikrim bildiradigan bo'lsam, bosh hakami harakatlari, o'yinni boshqarishi ataylab bir jiddiy xatolar yo'l qo'ymagan. To'g'ri, mayda juda xatolar bo'lgan, lekin bu xatolar o'yinda natijasiga yo'q, boshqa bir salbiy tarafga ta'siri bo'lgan yo'q. O'zingizdan bir yaxshi bilasiz, hakam 90 minutda ideal darajada boshqarilmaydi. Baribir mayda juda xatolar bo'ladi, lekin asosiy xatolar o'yin natijasiga ta'sir qilmaslik kerak va xatolar atalib qilinmaslik kerak. O'sha hakamlar brigadasi o'ylaymanki, yaxshi boshqarishdi. O'yin ham mana hamma ko'rib turgandek juda og'ir o'yin bo'ldi, sababiki shu Superliga chiqish yo'lanmali uchun o'yin bo'lgan va albatta bilasiz, bitta viloyatdan ikkita jamoa uchrashuv o'tkazilsa, albatta bu o'ziga xos derbi bo'ladi va o'ziga shunga xos o'yin bo'ladi. Endi mana shu ishqibozlarning harakatiga
baho beradigan bo'lsam, albatta Neftchini futbolchilari noprofessional o'zlarini tutganiga bu ishqibozlarga ta'siri bo'ldi. Bunga sabab Neftchi jamoasining muhiti a'lo darajada emasligini. Albatta har bitta jamoada tartib-intizom bo'lish kerak, tartib-intizom bo'lganda shu narsa bo'lmasdi. Shu o'sha Neftchini 3-4 ta o'yinchilari o'yindan keyin hakamni oldiga yugurib bormaganda shu narsa sodir etmasdi. Lekin rahmat ichki ishlar xodimlari shu vaziyatni to'g'ri baholab va tezlikdan bartaraf etishdi. Lekin yana bir bor aytayapman, o'sha o'yindan keyingi vaziyat bu nafaqat Farg'ona futboliga, balkim butun O'zbekiston futboliga dog' tushirildi. Yana bitta narsa, har bitta futbol jamoasi ishqibozi bor. O'ylaymanki, Neftchi jamoasining ham fan klubi bor. Fan klubini raisi bo'lsa kerak. O'sha fan klubi raisi mana shu o'yin paytida ishqibozlar qanaqa uzatish kerak, qanaqa bannerlarni ilish mumkin emasligini va o'ziga xos hali jamoani qo'llab-quvvatlagan o'zining ashulalari bormi, she'rlari bormi, shularni hammasini madaniyatga qarab, o'zimizni o'zbekona tarbiyamizga qarab o'zlarini tutish kerak deb o'ylayman. Yana bir o'tayapman, ishqibozlari harakati o'ta noto'g'ri bo'lgan, lekin bunga sabab shu Neftchini futbolchilari tartib-intizom yo'ligidan. O'yin to'g'risida ham o'zimizni fikrimizni bildirib o'tadigan bo'lsak, endi uzoq yillar bu esimizdan chiqmaydi. Birinchidan butun dunyo ko'rdi, butun dunyoga qandaydir bir negativ tarzda yetkazildi mana shu holatlar. Endi shunga yarasha voqea ro'y berdi ham. Ikkinchidan mana shu mezbon a'zolarining mag'lubiyatdan to'g'ri xulosa chiqarmasdan o'zlarini maydonda tutishlari, hissiyotga o'ta berilib ketishlari juda xunuk ko'rindi. Hattoki tajovuzkor ko'rindi. Hakamga bunday tarzda tashlanish, ishqibozlarni ham jumbushga keltirish klubda tartib-intizom ishlarining izdan chiqqanligidan darak beradi. Lekin bir tomonini olaylik, biz ham mana shu voqealar ortidan Neftchi jamoasini jiddiy tarzda jazolanishini xohlamaymiz. Mayli iqtisodiy tomondan sanksiyalar bo'lsin, lekin juda ko'p ishqibozlar masalan o'zlarini yaxshi tutadigan, intizomli ishqibozlar bundan jabr ko'rmasligini xohlardik. Yillar davomida farg'onalik muxlislar o'zlarining qanday desa bo'ladi, intizomlari bilan, o'zlarining yaxshi xulqlari bilan ajralib kelishgan. Masalan, Farg'ona vodiysi muxlislari Andijonlik, Namanganlik, Qo'qonlik, Shahrixonlik ishqibozlar qiziqqonlik bilan ajralib turishadi. Juda jo'shqin qo'llash bilan bir qatorda ancha jahldor ekanliklarini ham bilamiz. To'g'ri, ularniki maydon tashqarisiga ko'chib o'tmaydi. Farg'onadan bu narsani kutmagan edik. Neftchini balki klub ijobiy natijalar ko'rsatib, yuqori o'rinlarda yurganligi uchun bunga ehtiyoj qolmagandir ilgari. Muammolar ildiziga ham to'xtalib o'tadigan bo'lsak, oxirgi paytda farg'onaliklarga masalan bosh jamoasi deb kelinardi. E'tibor pasayib ketgandi. Iqtisodiy tomondan oxirgi 2 yilda oladigan bo'lsak, moliyaviy tomondan juda qiynalishdi. Shunday bo'lsa-da, bular birorga nolimasdan o'z ishtiroklarini davom ettirishdi. Lekin ishqibozlarda, futbol klubi a'zolarida, murabbiylarda ishonch qachon paydo bo'ldi? Viloyatga yangi hokim Xayrulla Bozorov tayinlangandan keyin, endi yaxshi bilasiz, bu inson Namanganda ishlash jarayonida futbolga qanchalik mehr qo'yganligini isbotladi. Shundan ruhlanib ketishdi. Demak, bizga ham e'tibor kuchayadi. Futbolimiz ko'tariladi degan maqsadda bor kuchlarini berishdi. Lekin kuchlar yetmay qoldi. Oxiriga borganda Abdusamad Durmonov shogirdlari biroz bo'shashganliklari sezilib qoldi. Bo'lmasam Samarqandning Dinamosi bilan o'z maydonlarida durang o'ynashsin. Oxirgi o'yindagi ahamiyat pasayardi. Neftchini hozir o'tirib biz Superligaga chiqqani bilan tabriklayotgan bo'lardik. Nailoj. Hozir aytib o'tganimizdek, Neftchi jamoasi ishqibozlarning birdan-bir yupanchi, birdan-bir yoqtirgan jamoasi ekanligini inobatga olgan holda
sanksiyalarının öte katkı bulmasını haklap kalardık. Bevasta bana şu stadyonda paske maydonga tushib ketib, huquqbuzarlik bilan, tartibni buzish bilan shug'ullangan bir qator ishqibozlarga nisbatan tegishli choralar ko'rildi. Ba'zilariga nisbatan 15 sutkadan qamoq jazosi belgilandi. Jinoiy ishi ochilib, hozirgi kunda tergov ishlari ketyapti. Bu haqda ham o'ziga yarasha bir lavhalarimiz bor. Shuni tomosha qilib, kerakli xulosani chiqarib olasizlar degan umiddamiz. Bugungi ko'rilgan 5 nafar fuqarolar o'sha jamiyatda yurish-turish qoidalari qasdan mensimasliklari, ya'ni uyatsizlar bilan so'kinishganliklari hamda ichki ishlar xodimlari qonunlariga bo'ysunmaganligi aniqlandi va ularga tegishli jazolar tayinlandi. Ya'ni ushbu shaxslarga nisbatan yengillashtiruvchi, og'irlashtiruvchi holatlarni inobatga olinib, har bir bo'yicha tushuntirishlar berilib, ularning har biriga 15 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Bundan tashqari, mazkur qaror e'lon qilingandan so'ng, barcha sudga yig'ilgan fuqarolarga, shuningdek mazkur huquqbuzarlarga sud bunday qarorga kelishini bo'yicha sud qarorining mazmun mohiyatini tushuntirildi va mazkur huquqbuzarlar o'zlari tomonidan qilingan harakatlar noto'g'riligini ham tushuntirib, ayblarga iqrorliklarini, pushaymonliklarini bildirishdi. Pandemiya tufayli o'zimizdagi chempionat o'yinlari juda cho'zilib ketdi. Bizda yaxshi bilasiz, bahor-kuz tizimida o'tkaziladi o'yinlar. Shuning uchun dekabr oyining o'rtalarigacha hech qachon futbol o'ynamasdik. Asosan bu vaqtda jamoalar hordiqqa chiqib ketishib, noyabrning masalan 20-sanalarida hordiqqa chiqishardi-da, keyin dekabrning 20-chi, 25-chi yoki 15-chidan to'planishib, yangi mavsumga hozirlik ko'rishardi. Bizda esa shunday bo'lyaptiki, 20-dekabrda ham O'zbekiston Kubogining finali o'ynaladi. Bevosita mana hozir barcha ligalar to'g'risidagi ma'lumotlarni berib o'tamiz. Undan avval mana shu kubokka ham doir ayrim fikrlarimiz bor edi, izhor qilmoqchi edik. Mana qiyin mavsum o'tdi. Bütün jamoalarda moliyaviy muammolar ko'ziga tashlandi. Iqtisodiy yetishmovchiliklar tufayli bir qator jamoalarda oylab maosh olmaganliklari, futbolchilarning charchog'i ham o'z so'zini aytdi deylik. Lekin mana shu kubok bahsida hozir bir qator jamoalar bor kuchlari bilan o'ynaydi deyish fikridan yiroqmiz. Har bir narsani o'z nomi bilan aytganimiz ma'qul. Kubok nomigagina o'tkazilayotganligi sezilib turibdi. Reglamentda keltirilgan va mana shu turnir o'tishi shart deyilgani uchun ham kubok o'z nihoyasiga yetkazib qo'yilish kerak. Uni to'g'ri tushunamiz. Lekin jamoalardagi hozirgi holat holdan toygan juda ko'p jamoalar. Qolaversa, mana bir qator jamoalarda buni bir necha bor ta'kidlab o'tdik. Futbolchilar bilan tuzgan shartnomalari 30-noyabrgacha bo'lgani uchun dekabrdan keyin erkin agentga aylanishdi. Xorijlik futbolchilarga aksariyati javob berib yuborishdi. Chunki agar hozir maydonga tushirib ularga maosh to'lanadigan bo'lsa, bu yana klublarga iqtisodiy jihatdan biroz noqulayliklar keltirib chiqarishi mumkin. Shuning uchun bir qator jamoalar hozir yoshlar tarkibi bilan harakat qilishini bemalol taxmin qilishimiz mumkin. Yoki Andijonni olaylik, play-off o'yiniga tayyorgarlik ko'rishyapti va kubokda o'z maydonlarida qarshining Nasaf klubini qabul qilishlari kerak. Lekin bu o'yinda bor kuchlari bilan harakat qilishlariga biz ishonmaymiz. Chunki kubok bahsidan ko'ra jamoaga Superligada o'rnini saqlab qolish muhim sanaladi. Yoki qo'qonliklar hozirgi bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra qo'qonliklarda ham mana legionerlari ketishdi ertaroq, bir qator jarohat olgan o'yinchilari bor. Charchoq alomatlari sezilgan. Shuning uchun hozir Paxtakor final o'yini Namanganda o'tishini inobatga olgan holda Navbahor mana iqtisodiy tomondan barqaror sanalgan Olmaliq, Bekobod, Metallurg, Nasaf asosiy da'vogarlar hisoblanishadi. Balki bularni qatoriga Lokomotivni ham qo'shishimiz mumkindir. Chunki bu yil sovrinsiz qolib ketishdi. Bor kuchlarni mana shu kubokka tashlashlari mumkin. Hozircha esa dastlabki o'yinlar o'tkaziladi. Asosiy xulosani shundan keyin beramiz. Quyidan yuqoriga qarab harakatlanadigan bo'lsak, dastlab ikkinchi liga haqida gaplashib olasak, masalan ikkinchi liga viloyatlardagi chempionatlar hisoblanadi.
Bunu ham havaskorlar o'rtasidagi musobaqada bemalol ayta olamiz. Misol uchun Farg'onada Quvasoyning sementchisi g'olib bo'ldi. Toshkent shahrida Bunyodkor akademiyasi jamoasining jamoasi birinchi o'rinni egalladi. Andijonda, Namanganda, boshqa joylarda musobaqalar o'z nihoyasiga yetdi. Endi 3 yildan beri o'tkazilmayotgan final pulkasining bo'lishi haqidagi gap-so'zlarni eshitdik. Hattoki unda qatnashish uchun 4 million so'mdan badal puli to'lanishi borasidagi ma'lumotlarni oldik. Bu ko'pmi, ozmi bilmadik. Ishtirokchi jamoalarning ba'zilarining e'tiroz bildirishlaricha 2 ta o'yin yoki 3 ta o'yin uchun 4 million so'm havaskor jamoalar uchun ko'p bo'lishi mumkin. Balki pulkani hozir qachon o'tkazilishi ham ma'lum emasligidan yana bu turnirni tashkil qilmasdan birinchi liga ishtirokchilari har doimgidek kimlar bo'lishini o'zimizni mana shu rahbarlar, PFL mutasaddilari o'z kabinetlarida hal qilib qo'yishadi. Chunki bu yil undan avvalgi yil xuddi shunday bo'ldi. Kimlar qatnashishini, hattoki o'z ishqibozlariga ega jamoa bir qator jamoalardan voz kechishdi. Sabablarni izohlashib o'tirishmadi. Shunga yarasha yo'l tutishadi. Bevosita Andijon viloyatida 2-chi liga o'yinlari qanday o'tdi? Kim g'olib chiqdi? Bu haqda fikr bildirish uchun biz Andijon viloyati futbol assotsiatsiyasining birinchi vitse-prezidenti Behzod Karimovga murojaat qildik. 2-chi ligaga keladigan bo'lsak, Abdulhafiz aka, hozirgi kunda viloyat chempionatimizda kubok o'yini yakunlangan. Ushbu kubok o'yinida g'olib Baliqchi tuman jamoasi birinchi o'rinni qo'lga kiritgan va 10-chi kuni Toshkentda bo'ladigan o'sha o'tish turniriga yo'llanma beruvchi musobaqada Baliqchi jamoasi Toshkentda bo'lib o'tadigan o'sha 2 ta zonaga bo'lingan musobaqada qatnashadi. Bittasi Navoiy viloyatida, bittasi Toshkent shahrida bo'ladi. Shunga Baliqchi jamoasi tayyorgarlik ko'rayapti. Biz viloyat chempionatimizning guruh bosqichlari yakunlandi. Viloyat chempionatimizda 3-tadan 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinda olgan 2 A va B guruhda jamoalar o'zaro 1-chi o'rin bilan 3-chi o'rin va 3 bilan 1, 2 bilan 2, 1-1 bilan o'zaro o'yin bo'ladi. Bitta jamoa Jerebyovka orqali 6 ta jamoada chaqirdik va ular bilan har biri bilan gaplasha oldik. Ya'ni bu keyingi yilga 1-chi liga musobaqasida, ya'ni Toshkentda bo'lib o'tadigan pulka musobaqalarida qatnashish va shu joyda viloyatimizni shanini munosib himoya qilib, shu 1-chi ligaga qatnashish huquqini beruvchi yo'llanmani qo'lga kiritish uchun qaysi jamoa tayyorligi va ular bilan biz har biri bilan gaplashib chiqdik, ya'ni rahbariyati bilan gaplashib, ya'ni smetaga o'sha 1-chi ligani ketadigan sarf-xarajatlarga tayyormi, jamoa qatnasha oladimi degan masalada bir yig'ilish qildik. Hozir 6-chi kundan ushbu musobaqalar boshlanyapti, ya'ni ertaga, ertamandan boshlanadi 3 ta o'yin. 7-chi kunidan va 8-chi kuniga keyingi o'yinlarni qo'yganmiz, uje polfinalda va final o'yinini hozir Baliqchi tumanining finaliga chiqishiga qarab qo'yamiz. Ya'ni agar Baliqchi tumani finalga chiqib qolsa, 9-chi kunga qo'yishga majbur bo'lamiz, chunki 10-chi kuni ular Toshkentda bo'lishi kerak. Agar Baliqchi tumani finalga chiqa olmasa, 10-chidan keyin shu sog'lom avlod o'yingohida o'tkazish rejalashtiryapmiz. Hozir biz faqat musobaqani o'tishi va final o'yini bo'lishini kutamiz. Ya'ni qaysidir jamoa olsa ham baribir bizga professional futbol ligasi ruxsat bergan terma jamoa qilib borishga, ya'ni barcha o'sha viloyat chempionatida qatnashgan, birinchi pro super ligadan tashqari ikkinchi viloyat ikkinchi liga musobaqalarida qatnashgan bolalardan terma jamoa qilib borib, o'sha Toshkentda bo'ladigan musobaqada qatnashishga professional futbol ligasi bizga ruxsat bergan. Endi shuni kutamiz, qaysidir jamoa chiqadigan bo'lsa borib qatnashib kelishi mumkin. Yana bir pog'ona yuqorilaydigan bo'lsak, 1-chi liga musobaqalari ham o'z nihoyasiga yetdi. Bu yerda ham sharoitdan kelib chiqib, format biroz o'zgartirildi. Biz hech ikkilanmasdan asosan farm klublar o'rtasidagi musobaqaga qiyoslasak bo'ladi. Avvalgidek qishloq jamoalariga ko'p e'tibor qaratilardi, lekin bu safar ko'proq shu Superligada o'ynayotgan jamoalarning farm klublarini to'p surishlariga ustunlik berildi. Buning asosiy sabablarini balki keyinchalik izohlab o'tishar ham. Lekin biz masalan Yozyovon, Lochinlari,
Sherdor Samarqand yoki Navoiydagi jamoaning nega ishtirok etmaganligini hanuzgacha bilmadik. Bu haqda ko'rsatuvlarimiz davomida ham to'xtalgandik. Balki keyinchalik izoh berib o'tishar. Mana Sirdaryo viloyatida futbol ancha oqsayotgandi. Yaxshi harakat qilishi bu yil Sirdaryo viloyatining yangi yil jamoasi birinchi liga musobaqalarini ko'tarinki ruhda o'tkazishib g'olib chiqishdi va bevosita yangi yil shahrida jamoani taqdirlash marosimi ajoyib tarzda uyushtirildi. Futbolchilar chiroyli qilib rag'batlantirildi. Mana shu haqida ham lavhalarimizni e'tiboringizga havola qilib o'tamiz. Proliga haqida uzoq to'xtalib o'tmoqchi emasmiz. Bitta o'yin yilga tatugulik bo'ldi. Bu balki saviya ortdi, o'rtadagi raqobat kuchaydi, jamoalarning bir-biriga qarshi jiddiy ravishda to'p surganligi quvonarlidir. Misol uchun biz qoyil qoladigan tomonimiz G'uzorning Shortani. Asror Alqulov boshchiligidagi jamoa Afrika tomonidan qo'llanilgan sanksiyalar tufayli yangi o'yinchilarni ro'yxatdan o'tkazish huquqidan mahrum bo'lishgan. Shuning uchun asosan yosh ijrochilarga tayanib mavsumni o'tkazishdi. Shunday bo'lsa-da jamoa barqaror futbol namoyish etishdi. Bu yerda murabbiyning topqirligini, murabbiyning mahoratini bevosita e'tirof etib o'tish kerak. Asror Aliqulov eng yaxshi murabbiylarimizdan biri ekanligini shu yerda ko'rdikki, o'tgan yili Mashal bilan ham xuddi shunday holat takrorlangandi. Muborakliklar tarkibida tarkibning 90%ini yoshlar tashkil etgan edi va mana shu yigitlar bilan ham Superligaga chiqish vazifasini sharaf bilan uddalashgandi. Bu yil ham harakat bo'ldi, intilish bo'ldi, lekin oxirigacha kuchi yetmadi. Zaxiralar o'rindig'i torligi bilinib qoldi. Muborakdagi singari akademiyaga ega bo'lganda balki g'uzorliklar ham oxirida qo'shib yuborishardi. Lekin shu darajaga kelganliklari ham katta gap va biz murabbiy, futbolchi, rahbariyatga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va intrigani kuchaytirishga yordam berganliklari uchun rahmat aytamiz. Samarqandning Dinamosi masalan yil boshida juda yaxshi ijrochilarni o'z saflariga jalb qilishga erishgandi. Faqat murabbiy borasida biroz omadlari chopmagandir. Sergey Lushan haqida avvalgi ko'rsatuvlarimizda to'xtalib o'tganmiz. Bunday yondashuv umuman Samarqand futboli xuddi Andijon, Buxoro degi singari qayta ko'rib chiqish kerak o'xshaydi. Chunki yillar davomida infratuzilma borasidagi, umuman futbolga bo'lgan munosabat borasidagi qarashlar bugungi kun talabiga javob bermaydi. Proliga haqidagi gapiradigan gaplarimiz faqat shulardan iborat. Superliga haqida ham uzoq gapirib o'tirmaymiz chunki barchamiz ko'rdik, barchamiz chempionat davomida kuzatdik. Eng asosiysi Paxtakorning chempion bo'lishini hali chempionat o'yinlari boshlanmasdan turib ko'pchilik taxmin qilgandi va bu taxminlar o'zini oqladi. Paxtakor boshqa raqiblarga nisbatan bir kalla ustun edi. Qolaversa, pandemiya sharoitida ikkinchi tomondan bir qator klublarning o'z homiylaridan tasarrufidan chiqarilib, davlat xizmatlari agentligiga o'tkazilganligi tufayli
moliyaviy tomondan muammolar yuzaga keldi. Chunki davlat xizmatlari agentligiga o'tgandan keyin sotish ko'zda tutilgandi klublarni, lekin hech qanday xaridor chiqmasligi ma'lum bo'lsa-da shunday ishga qo'l urildi. Mana shu jarayonda homiylarga borishsa, senlar bizning tasarrufimizda emassan degan javobni eshitishdi. Davlat xizmatlari agentligiga o'tilganda esa ular hech qanday moliyaviy imkoniyatlarga ega emas. Shunday arosatda qolishdi va yil davomida asosiy muammo pulsizlik bo'ldi. Shuning uchun balki Superligani zo'r o'tdi deya olmaymiz. Bir jihat hattoki jamoalarning o'rinbosarlari musobaqaga bora olmaganligi, masalan U21 ning o'yinga bora olmaganligi, U18 ning Farg'onadagi turnirga o'ta olmaganligi shunga misollar bo'la oladi. Biz noilojmiz Superliga iborasidan foydalanishimizga, lekin hali bir necha bor ta'kidlaganimizdek, bunga mos emasmiz. Nomni ham o'zgartirish borasida bir qandaydir bir to'xtamga kelinishi kerak. Yanagi mavsum arafasida yaqinda 19-dekabrda aynan konferensiya bo'lishi belgilab qo'yilgan. Shunda bir qator masalalar ko'rib chiqiladi. Aynan liganing nomlanishi borasida ham mutasaddilar o'z fikrlarini bildirib, haqiqatda reallikka asoslangan holda atalishi tarafdorimiz. Superligada mana Paxtakor chempion bo'ldi. Ikkinchi o'rinni egallagan Nasaf esa bir emas, ikki kalla yuqori sakrashga erishdi deb bemalol ayta olamiz. Bu borada Ro'ziqulberdiyevning mehnatlarini, klubdagi futbolchilarning xatti-harakatlarini bir necha bor ta'kidlab, ularga tasannolar aytdik. Bunday sharoitda jamoa nafaqat yuqori o'rinlar uchun, balki ligada jon saqlash uchun kurashish kerak edi. Lekin matonat, iroda, murabbiyga bo'lgan ishonch, futbolga xiyonat qilmaslik natijasida bugungi marralarni zabt etib turishibdi. Xuddi shuningdek, Bunyodkorni ham maqtab o'tmasak bo'lmaydi. Vadim Abramov borasida bir qator tanqidiy chiqishlar qildik, lekin Bunyodkordagi olib borayotgan faoliyati, yoshlar bilan qanday to'p surayotganligi ijobiylikdan darakdir. Klub vakillari 4 oy, 5 oy davomida maosh olmasdan, hech qanday, hattoki ba'zi manbalarda bizga aytishlaricha ovqatlanish uchun mablag'ning bo'lmaganligi, pul topilmaganligi, safarlarga ham amallab borilganligi achinarli hol. Lekin shunday bo'lsa-da tushkunlikka tushmasdan, kayfiyatlarini ko'targan holda oxirigacha harakat qilishib, kasblariga sadoqat bilan xizmat qilishib 4-chi o'rinni egallashdi. Bu ham har qanday tahsinga sazovordir. Mana bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Futbol hammamizning sevimli o'yinimiz. Hali mana shu tanaffus chog'ida endi jamoalar hozir kubok bahsida ishtirok etadigan bo'lsa, quyi divizion vakillari ta'tilga chiqishadi. Hech qancha o'tmasdan yana yangi mavsumga tayyorgarlikka kirishiladi. Biz o'ylaymizki, pandemiya, mana shu ofat tezroq chekinib, futbolimizga, sportimizga, oddiy turmushimizga xalaqit qilmasdan avvalgidek quvnoqlikda, yuqori saviyada o'zimiz xohlagandek musobaqalarni tashkil qilish nasib etsin. Jamoalarimiz bilgidek qiynalishlari oxirgisi bo'lsin. Baquvvat klublarimiz ko'paysin, raqobat kuchaysin, o'zbek futboli ravnaq topsin. Shunday tilaklar bilan bugun ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Biz bilan birga qoling va like bosishni unutib qo'ymaysiz degan tilagimiz bor.